Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Bugun sizlar bilan birgalikda ajoyib bir antiqa baqlajonlik ikrani qilishlikni ko'rib chiqamiz. Uning uchun pomidor kerak bo'ladi. Biz anchagina pomidor oldik. Ovqatga tomat ham qilamiz, hamda mayda-mayda qattig'ini so'k qilib, unga ham bekitamiz. Pomidorni yaxshilab bog'larini tozalab oldik yordamchilar bilan birgalikda. Hamma uyda o'tiribdi, karantin. Shuning uchun yordamchilarimiz bizga yordam beryapti. Mana masalliqlarimizni olib kelib berishdi, dostavka qilishib. Qizil bolgariski yo'q, mayli. Boriga baraka. Tozalab olgandan keyin yaxshilab yuvib olamiz, har bittasini bittadan ishqab yuvamiz. Tag qismini olib, tepasini to'rga bo'lib olamiz. Hamda issiq suvda, qaynab turgan suvda 2 minut ushlab turamiz. O'zi po'stda ajrab chiqadi, shunda olib, ozgina sovigandan keyin po'stini ajratamiz. Buni avvalgi videomizda ham ko'rsatganmiz, shundan foydalanishlaring mumkin issiq suvga solishlarni. Buni hammasini bitta-bitta po'stidan ajratib olamiz. Pomidorlarimiz o'rtacha, lekin yaxshi pishgan ekan. Mana osongina ajralib chiqyapti po'stlari. Mana bolgariskalarimizni ham tozalab yuvib oldik. Ko'k loya tez pishadigan po'sti yupqa bo'lishi kerak. Bizga jichcha o'tibroq qolgan ekan. Mayli, sovordik. Ko'k uzun uzun loya bo'lsa bundan ham yaxshi bo'ladi. Baqlajonlarimizni suvga tuz solib o'tib qo'ydik. 15 minut o'tib, 15 minut o'yib turadi. Endi hammasini mana bu mesorobkadan chiqarib olamiz. Mana pomidorlarni chiqarib oldik. Endi birin-ketinlik bilan boshqa masalliqlarimizni ham chiqarib olamiz. Sabzi, qizil sabzi bo'lsa yana ham ko'rinish chiroyli bo'ladi. Sariq sabzi, qizil sabzi bir kiladan qilishlaring mumkin. Hozir biz 2 kilo sariq sabzini chiqardik. 1 kilo. Mana sarimsoqni ham chiqarib oldik. Qolganlarini misribkadan chiqargungacha gulzorlarimiz tomosha qilib turamiz. Yoz juda ham chiroyli. Gullar, mevalar pishgan. Sabzavotlar. Atirgullarimiz ochilyapti. Baqlajonni ham suvdan olib, uni ham chiqarib oldik mesorobkadan. Endi qozonimizga yog'imizni quyib olamiz. 8 cho'mich yog' qo'ydik. Yog'likkina bo'ldi. Sizlar 7 yoki 6 cho'mich qo'yishlaring ham mumkin. Yog'lik bo'lishini xohladik biz, shuning uchun 8 cho'mich yog' qo'ydik. Hamma masalliqlarni qozonga piyozdan keyin tashab, hammasini aralashtirib olamiz. Agar shuni ichida qizil bolgariski bo'lganda, yana ham boshqacha bo'lar edi. Lekin mazasi yaxshi chiqadigan umiddaman. Pomidorimizni ham solib, ozgina tuz solib qaynatamiz. Oxirida yana bir tuznamagini to'g'rilab olamiz. Xohishlaringga qarab 4 qoshiq yoki 5 qoshiq shakar ham solishlaring mumkin. Shakar pomidorni ozgina nordonligini oladi. Bankalarimizni bog'lab oldik. Tayyor bo'lishiga ozgina qoldi. Juda ham chiroyli qaynayapti yog'lari ustida. Yana ozgina qaynashi kerak. Aralashib. Mana endi ozgina qaynab tayyor bo'ldi. Bankalarimizga bir xil holatda solib berkitamiz. Suyuqroq qilib pishirdik, chunki surkab yeyishga qulay bo'ladi. Qishda bu ovqat o'rnini bosaveradi. Ta'mi juda ham yaxshi bo'ldi. Qizil bolgariski qo'shilmagani bilingani ham yo'q. Juda ham ajoyib bo'ldi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, keyin
bilasizlar qanaqangi bir ajoyib ikra bo'lganini. Bolalarga juda ham qulay. Mana qolganini ko'ringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar yoqqan bo'lsa, sizlar ham pishirib ko'ringlar, like bosinglar. Kelgusi video uchunlarga xayr.